Inson umrida shunday qadrli kunlar bo'ladiki, u kunlar mehr, quvonch va samimiy tilaklarga to'ladi. Bugun ham ana shunday unutilmas lahzalardan biri. Tug'ilgan kun bu shunchaki yoshga yosh qo'shilish emas, balki ortda qolgan go'zal xotiralar, erishilgan yutuqlar va oldinda kutayotgan yangi orzu-maqsadlar bayramidir. Shu go'zal kunda barchamiz ezgu niyatlar bilan yig'ilib, bugungi bayram egasiga eng samimiy tilaklarimizni yo'llash uchun yo'l olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'misiz, salomatmisiz? Ha, rahmat. Ming bor uzr, bezovta qildim. Tug'ilgan kun tabriklari loyihasi kutilmagan qo'ng'iroq sahifasidan bezovta qilib turibman. Mo'tabarxon opa bilan bog'landimmi, opajon? Ha, bog'landingiz. Bugungi Allohimizga ne'mat, Habibimizga ummat bo'lgan shukronalik, shodiyonalik ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Alloh umringizni ziyoda qilsin, taningizni sog' omon, baxtli, saodatli yashamoqlikka Robbimni o'zi musharraf aylasin ilohim inshaalloh. Ha, rahmat. Bugun sizni tug'ilgan kuningiz, shukronalik ayyomingiz bilan tabriklash uchun juda ham go'zal, sara samimiy, ezgu niyat, tilaklar, tabriklar loyihamizga yetib kelgan ekan. Shu o'rinda bir savol berib o'tsam, nima deb o'ylaysiz, kim, qaysi bir yaqiningiz bugungi tabriknomalarni siz uchun yuborgan bo'lishi mumkin? Bilmadim, o'zingiz yordam bering. Siz uchun juda ham aziz va yaqin bo'lgan qadrdon mehribonlaringiz orasida ekan, kimdan bo'lishi mumkin, a? Jigarlarimdan. Qay biridan taxmin qilib ko'rasiz? Mashalloh, jigarlar orasida. Ha, Umida opammi, bilmadim. Bugun sizni tabriklash uchun akajoningiz Bahodir aka, kelinoyingiz Mahfuzaxon opa, singiljoningiz Mubinaxon opalar nomidan siz uchun tabriknoma yetib kelgan ekan ushbu go'zal kunda. Ha, rahmat, xursand bo'ldim. Ilohim, doim mehr-oqibatingiz abadiy bo'lsin va siz uchun atalgan akajoningizni tabriknomasini o'qib eshittiraman, qabul qilib olasiz, maylimi, opajon? Aha. Marhamat, jigarini yo'qlashga topadi imkon. Oh desam, yonimda bo'lar o'sha on. O'zi ojizayu tikib turar jon. Onamga o'xshagan singlim bor mening. Assalomu alaykum, mehribon azizjon singiljonim. Bugungi tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Hamisha baxtimizga omon bo'lgin. Sen meni singlim bo'lishing bilan birgalikda quvonchlarimga sherik, tashvishlarimga hamdard, kerak bo'lsa sirlarimni ishonib topshiradigan yaqin insonim. Onam kabi g'amxo'rimsan. Hayotimda borliging o'zi men uchun eng katta baxtdir. Seni Allohim dardu tashvishlardan, g'amlardan himoya qilsin. Hamisha kulib yurgin, eng baxtli hayot kechirgin. Baxtingni aslo hech kim hech qachon yo'qqa chiqara olmasin. Umring uzun, rizqing keng, qalbing xotirjam, kelajagingni go'zal qilsin Robbimiz. Har bir qilgan duoing ijobat bo'lsin. Qayerda bo'lma, baxting kulib boqsin. Robbimizni panohida bo'lgin. Meni seni shunchaki singlim bo'lganing uchun emas, o'zing qanday go'zal qalbli inson ekaning uchun va hamisha yonimda turganing va har bir quvonchimni o'z quvonchingdek his qilganing uchun juda-juda qattiq yaxshi ko'raman. Alloh go'zal ne'matlar bergan va ularni eng ichidagi chiroylisi ham o'zingdirsan. Ilohim, Allohim inshaalloh shu qadar go'zal baxtni senga hadya qilsinki, so'z bilan ta'rif etib bo'lmaydigan, ro'yolarda ko'rilmaydigan, xayollarda surilmaydigan bo'lsin. Qanchalik ulg'aymaylik, hayot bizlarni qayerlarga olib bormasin, sen meni qalbimdagi doim mehr bilan asrab yuradigan eng aziz insonim bo'lib qolasan. Har qanday vaziyatda suyana oladigan tog'ing bo'lib turishga va'da beraman. Doimo ortingdan yo'qlashga inshaalloh Allohim qodir qilguncha hamisha harakat qilaman. Ilohim, o'rtamizdagi mehr-oqibat abadiy bo'lsin, hech qachon ko'zlar tegmasin. Seni Allohga omonat qilaman. Doim baxtli bo'lgin. Men esa seni baxtingni ko'rib ich-ichimdan quvonib yuray. Singiljonim, mehribonim, men seni juda-juda yaxshi ko'raman. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Doimo borligingni baxt deya bilguvchi biz jon-jigarlaring, mehribonlaring uchun o'zingni ehtiyot qilgin. Hech qachon ko'zingda ko'rmagin yoshing. Sen kulsang nurlarga to'ladi ko'nglim. Osmonimda porlagan nurli quyoshim, o'zimni beg'ubor farishta singlim. Sen mening mehribon jannat iforim, men neki istasam shu on tayyorim. Sen meni g'ururim, nomusim, orim, o'zimni beg'ubor farishta singlim. Doim mehr berib yonimda turgan, so'zimni hech qachon ikki qilmagan, shirin ne'matimsan Allohim bergan, o'zimni beg'ubor farishta singlim, deya akajoningiz mana shunday niyat tilaklarni bugun sizga yuborgan ekan. Agarda sizni ham ular uchun aytishni istagan niyatlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, xohlasangiz, marhamat. Rahmat. Akajonimni ham rosa xursand bo'ldim. Singlim ikkalasi birgalikda qo'shiq chiqarib yursin, farzandlari ko'p bo'lsin, rohatlari rohatda rohatlanib ko'rib yursin ilohim. Bu dunyoda suyangan tog'im shu akalarim bo'ladi. Baxtimga ilohim doimo sog' salomat bo'lsin. Yaxshi kunlarimizda bosh bo'lib yursin ilohim. Juda ham xursand bo'ldim. Sizlarga ham rahmat singlim. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Faoliyatlaringda rivojlar tilayman. Shu suxandonliklaring, shu so'zboyliklaringga ko'z tegmasin. Doim insonlarni xursand qilib qolmanglar singlim. Alloh rozi bo'lsin. Omon bo'ling, sog' bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Tug'ilgan kun muborak bo'lsin, kuningiz xayrli o'tsin. Yaxshi kunlarda, yaxshi davrlarda birga bo'lish baxtini yaqinlaringiz bilan nasib qilsin Allohim opajon. Doim kulib yuring, eng baxtli ayol bo'ling. Ilohim, rahmat singlim. Rahmat, sog' bo'ling, omon bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling, rahmat. Xo'p, rahmat, xo'p. Rahmat. Boshimni egmagan go'zal xayoligim, akasiga har doim chin vafoligim, erkatoyim mani qalbi chiroyligim, mehribonim singiljonim. O'zingsan nomusim hammani ori, Allohdan omonat uyga mehmonim. Senga qurbon bo'lsin bo'lsa ming jonim, mehribonim singiljonim. Adoman ado, ko'zingda yosh ko'rsam, dilingda g'am sezsam, ko'p yashagin iloyim, akasin erkatoyi, mehribonim singiljonim. Adoman ado, ko'zingda yosh ko'rsam, dilingda g'am sezsam, ko'p yashagin iloyim, akasin erkatoyi, mehribonim singiljonim. Onamdek mehribon yagonam mani, sen ila go'zal bu hayotim mani, mehribonim singiljonim. Oq ko'ngil sarishtam beg'uborman, baxt seni kutmoqda sezar ko'nglima. Tilagim bilmagin hecham dard nima, mehribonim singiljonim. Adoman ado, ko'zingda yosh ko'rsam, dilingda g'am sezsam, ko'p yashagin iloyim, Akasin erkatoyi mehribonim, singiljonim. Adoman ado, ko'zingda yosh ko'rsam, dilingda g'am sezsam, ko'p yashagin iloyim, akasin erkatoyi mehribonim, singiljonim.